Bugün 9-cı may günü Özbekistan xalq artisti Totu Yusupovaning turmush o'rtog'i dublyaj rejissyori Mirg'iyos Soatov 82 yoshida vafot etdi. Marhum peshin namozidan keyin dafn qilindi. Bu haqda Qalampiruz manbasi xabar berdi. Mirg'iyos Soatov 10 aprel kuni 82 yoshni qarshilagandi. Mirg'iyos aka yaqin vaqtlarda 2 marotaba yurak xurujini o'tkazgan. Tavallud kunida ham shifoxonada bo'lgan. Mirg'iyos Soatov nafaqat dublyaj rejissyori, balki bir qancha filmlardagi rollari bilan ham tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan. Bundan bir necha yil avval Toti Yusupova va Mirg'iyos Soatovning ikki o'g'li ham vafot etgan edi.